Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari, do'stlar. Mana, Xudo xohlasa, biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasi Kamar qishlog'iga yetib keldik. Ubaydulla akamiz ustaxonasiga kelganmiz. Assalomu alaykum, Ubaydulla aka, hurmat, yaxshimisiz? Alaykum. Jimisiz? Charchamay, ro'zalar bilan qiynalmasdan olyapsizmi? Xo'sh, bu yerda mebel ishlab chiqarar ekansiz, a? Ha, mana shu stullarimizni, mebelni stullarimizni xontaxtasini tayyorlaymiz. Xontaxtalar. Bir 10dan oshiq turdagi xontaxtalarni tayyorlab chiqarib yetkazib beramiz ustalarga. Mana akvarium. Akvarium, ha? Toshkentga заказ. Toshkentga заказ bo'yicha ketyapti u. Oynagimizni diagonali 58. 58. 68. 68, aha. 68. Oynagimiz qalinligi Qalinligi necha bo'ladi uni? 06. 0,6 bo'lar ekan, ha, 0,6 qalin ekan. Oynak. Mana bu tarafga naqshang, mana qo'yilgan ko'rsataman. Bu tomonda уже tayyor bitgani bor. Mana bu plaster yopishtirib beramiz. Mana oynakda chaklarni ham yopib ketadi mana. Chok-stiklari qolmaydi. Chok stiki qolmaydi. Mana shuni qo'yib. Ha, bu tilla ekanda bu. Ha, tilla yaltiroq xullas bo'ladi. Bu yerda salafani bor buni. Hozir Salafani olib tashlasa, o'zi chiroyli va аккуратный bo'lib qoladi, yaltirab Mana shu turadi. holatda keladi. Смола oyog'imiz mana shu. Смола oyoqlarimiz bor mana. Istagan смола oyoqqa заказ qilishlari mumkin. 22 dollardan дальше qarab ketaveramiz. Istagan stilingizda, istagan formangizda tayyorlab beramiz. Telefon nomeringizni aytib o'tib ketasiz, ekranga ham qoldiramiz. 94lik 729 25 85. Yana boshqa nomeringiz bormi yo bittami? 99lik nomerim bor. 226 85 91. Shunga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, kelishilgan holatda hamma narsani yetkazib tayyorlab beramiz. Sifatiga Xudo xohlasa 100% javob beramiz ishlarimizni. Доставка ham qilib beraversa kerak, kelishib Xudo qolsa. xohlasa, kelishilgan holatda доставка qilinadi. Bo'ldi, ana, Xudo xohlasa, ro'za kunlarida shu доставка si ham bor ekan. Ozgina narx navosidan chegirmasi ham qilib beraverar ekan. Chegirma ham chiqaverar ekan. Tashqarida. Xo'sh, do'stlar, mana tashqariga ham chiqib oldik. Mana ko'rishlar mumkin. Mana заготовка larimiz juda ko'p ekan, mana bemalol ko'rishlar mumkin. Bu yoqda mana oyoqlarimiz turibdi, mana to'mpalari. Заготовка larimiz juda ko'p. O'zidan so'rashlar Mana mumkin. Hozirgi mana mayda заготовка miz 2 4 metr ajratib nima qilib qo'yganmiz. Xohlasangiz, birlashtirib 4 metrlab butun holatda yaxlit tayyorlab berishimiz mumkin. Xohlasangiz, ikkiga ajratib o'zingiz xohishingiz, ustalarga qarab tayyorlab beraveramiz. Bunisi bor, mana tagidagisi bu ham xuddi shu holatda 320, undan keyingi tagisi 340. Bular sotuvga tayyor. Kimda kimga aloqaga chiqadigan bo'lsalar, tayyor. Tayyorlari ham bor. Tayyorlari ham bor. Заказ berib kutib o'tirmaysizlar, kelasizlar, o'zlaringga yoqqanini, o'zlaringga qanaqa bo'lsin, oyog'i mana bunaqa oddiy holatda to'rtburchak, gulsiz deydigan bo'lsangiz, gulsiz, mana bu yoqda gulli desangiz, gulli. Xohlasalar, смола oyoq desalar, ichkarida смола oyoqlarimiz bor, bemalol chiqib aloqaga chiqaverasizlar, chiroyli qilib chiqarib beraveradi. Ko'rishlar mumkin, mana do'stlar. Заготовка larimiz juda ko'p, soni cheklanmagan. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Endi bu tashqarida olyapmiz videoni, ozgina sifatsiz bo'lishi mumkin. Endi kech qolib ketdik-da endi videoga olishga, kunduzi vaqtimiz bo'lmadi. To'g'risi endi Bular sunnatdan ham montaj qilib aloqaga chiqaverasizlar.